assalomu alaykum hurmatli kuzatuvchilar bir necha kun oldin ya'ni bir oy oldin desa ham bo'ladi bitta video ishlagan edim 250 dollardan boshlab 300 dollargacha qanaqa android smartfon sotib olgan yaxshi bu videoni judayam ko'pchilik ko'rdi bu videoga qarab turib telefon sotib olishdi bugun o'sha videoni sal boshqacharoq versiyasini sizlarga taqdim etish arafasida turibman ya'ni bugungi mavzuimiz 300 dollarga hozirgi kunda qanaqa android smartfon sotib olgan yaxshi yangi telefon sotib olgan yaxshimi yoki ishlatilgan yaxshi flagman telefon sotib olgan yaxshimi shu haqida gaplashamiz bozorga 300 dollar bilan bordik sotuvchiga manda uch yuz dollar summa bor manga qanaqa telefon tavsiya qilasan deb so'rasa sizga tavsiya qiladi taxminan hozirgi kunda agar samsung telefon oladigan bo'lsak samsung a o'ttiz to'rt uch yuz dollarga yetib bormaydi lekin a ellik to'rt ham tavsiya qilish mumkin uch yuz dollardan ozgina oshadi misol uchun hondar to'qqiz a telefonni sizga tavsiya qilish mumkin uch yuz dollardan ozgina oshadi yoki vivo telefonidan vivo v yigirma besh yoki vivo v yigirma yetti yigirma yetti ye telefonarni tavsiya qilish mumkin redmidan bo'ladigan bo'lsa redmi notoni ikki pro yoki noton ikki pro qanaqadir besh g versiyasini sizga tavsiya qilishim mumkin Men sizga bugungi ko'rsatilgan qahramonim bu telefonlarning hammasidan kuchli hisoblanadi hammasini birlashtirsangiz ham bu telefonga yeta olmaydi xullas o'rtoqlar bugungi qahramonimiz samsung s 20 ultra telefoni bo'ladi o'rtoqlar bu telefon hozirgi kunda narxi 300 dollarga tushdi Undan oldingi videoyim ya'ni 250 dollardan boshlab 300 dollargacha bo'lgan video olganimda bu telefonning narxi 350-340 dollar atrofida edi shuning uchun oldingi videomda bu telefonni qo'sha olmaganman endi bugungi kunda bu telefonning narxi uch yuz dollarga tushgani uchun bemalol sizlarga 300 yuz dollarga qanaqa android smartfon sotib olish kerak degan savol tug'ilsa man tarafga mana shu javobni beraman ya'ni e s 20 ultra, e ultra, e ultra telefon sotib olishni sizlarga tavsiya qilaman nimaga aynan s 20 ultra degan savol ham tug'ilishi mumkin xohlasangiz o'ziz uchun ham qiziqib ko'ring bozorga tushasizmi internet onlayn magazinlargami yoki internetdan ko'rasizmi uch yuz dollarga bunaqa konfiuguratsiyali telefon siz sotib ololmaysiz misol uchun qarang bu telefonga s 20 ultra telefonga snapdergan sakkiz yuz oltmish besh protsessor qo'yigan Yani, bu operatifkesi 12 operatifkesi. Oziz, a, oziz, telefon operativkasi on iki operativka agar koreyskiysini sotib olsangiz siz snepdragen prosessorini sotib olasiz vietnam versiyasini sotib olsangiz exmus protsessorli telefon sotib olasiz man sizga tavsiya qilyotganim hozirgi kundagi koreyskiy versiyasi xullas o'rtoqlar bu telefonimizda snapdragon protsessor ya'ni sakkiz yuz oltmish besh operativkasi o'n ikki o'n oltiligi ham bor xotirasi besh yuz o'n ikkiligi ham bor endi unisi ozgina qimmatroq bo'lishi mumkin Uh, bu telefon always on qo'llab quvvatlaydi dynamic AMOLED ekran qo'yilgan ip 68 bilan jihozlangan batareyasi amperi 5000, uh, bu telefonning kamerasi 108 megapiksel kamera qo'yilgan misol uchun беспроводной zaryadkada 15 besh vatgacha oladi проводноy ya'ni sim bilan 45 besh vatgacha zaraдка oladi uh, o'yin uchun oladigan bo'lsa, o'rtalar pubg da kadrdan kadrga 90 FPS fpsda qo'llab quvvatlaydi bundan ortiq nima kerak o'rtalar 300 dollarga siz rostakasam mana uh, moshni uh, monster desa ham bo'ladi o'rtoqlar bu telefon rostakasam sizga o'yin uchun ham kontent uh, maker bo'lsangiz agar uh, qanaqadir videolar bilan ish qiladigan bo'lsa sizga ham uh, sizga judayam katta yordam qiladi mani do'stlarim bu telefondan sotib olib instagramda akkaunt yurg'izishgan yur, bemalol mazza qilib ishlatishgan xullas hamma taraflama hamma hamma taraflama bu telefon sizga juda judayam katta xizmat qiladigan telefon aynan S20 esigim ultrani man sizlarga tavsiya qilaman bu videonga ham shunaqa kommenariya yozilishini ko'nglim sezyapti chunki boshqa videolarimg ham yozilgan bu pulga boshqa telefon sotib olgan yaxshi yangi telefon sotib olgan yaxshi ishlatilgan baribir ishlatilgan hisoblanadi shunaqa kommentariyalar ko'p yoziladi bu narsaga men sizlarga qisqacha javob bermoqchiman hozir men sizga bitta narsan tushuntirib beraman. qanaqadir yangi telefon sotib olsangiz o'sha yangi telefoningiz 1 minut ichida buga aylanadi ya'ni ishlatilgan telefonga aylanadi hozir men sizlarga qisqacha tushuntirib beraman. Bozorga bordingiz любой bitta elefon sotib oldingiz sotib olgan telefoningizni salafandan ochishga 10 sekund vaqt ketadi. 10 sekundan keyin siz telefonni olasiz 1 minut ichida siz telefonga o'sha sim karta tiqib telefon qilsangiz bo'ladi Masalan, telefon uchun sim karta tiqib ir mrta alo deanizdan keyin telefoningiz ishlatilgan hisoblanadi xohlasangiz bu narsani sinab ko'ring ko'ing misoluchun birkn keib bozorga boringda bir kun sotib lganinizda o'ziz uchun btta snab ko'ring sotib oling yangi telefon salafandan oching sim kartni tiqing bir marta allo deb gaplashing kimgadir telefon qilib shunday yonidagi do'konga kiringda mana bu telefonni hozir sotib oldim lekin bir marta allo deb gaplashdim deb aytib ko'ring ha bo'ldi hech narsa qilmaydi bir marta gaplashsiz deyilmaydi sizni telefoningiz ishlatilgan bir kunlik bir kunlik ishlatilgan hisoblanadi bir martalik gaplashilgan ishlatilgan hisoblanadi shuning uchun man aytmoqchi bo'lganim to'g'ri faqat bu telefon olinglar demoqhia emaman lekin shunaqa narsa bor vaziyat o'zgaradi telefonlar narxida katta o'zgarish bo'lib qoladi misol uchun bu videoyim a, bu videoygaoman oldingi videoda bu telefon narxi baland edi endi bu telefon narxi tushdi endi sizlarga hozir man rekомендаtsiya qilyapman nimaga man ko'rayotgan obunachilarim hammanglar yaxshi telefon ishlatishiglarni xohlayman chunki man judayam ko'p ko'raman odamlar bozorga tushadi ko'zim bilan ko'rayotgan narsamni aytyapman sizlarga uch yuz dollar yoki shu atrofida telefon sotib olishadi telefon sotib olgandan keyin o'rta byudjetli telefon sotib olishadi ko'pchiligi nima sotayotganini bilmayapti nima sotib layotganini bilyadi chunki bozorga tushadi pulni qo'yadi mana shuncha pulim bor menga telefon ber deydi agar insofli sotuvchi bo'lsa o'sha yerda harakat qiladi yaxshiroq narsa berishga agar nima dedi tajribasi tajribasi yo'q sotuvchi bo'lsa qanaqadir model tiqib yuboradi agar qaysidir moli ketmayotgan o'sha sotuvchiga uchrab qolsa qanaqadir bitta ketmayotgan molni o'tkazib yuboradi man shuaqa narsalarni ham ko'p korganim uchun men sizlarga aytyapman to'g'ri yangi telefon sotib demoqchi emasman. yangi telefon sotib olgan yaxshi faqat bilib uni qanaqa model olyotganinga qaranglar nech puli telefon olasizla misol uchun men aytmoqchi bo'lganim 300 dollarga men aytgan boygi sanagan telefonlar orasida hmmasidan bu kuchli hisoblanadi to'g'ri lekin bu ishlatilgan lekin yaxshisini topib ishlatsa bo'ladi buni ham bu rostakasam flagman bu mashina bu buni ishlatsa bo'ladi shunaqa gaplar o'rtoqlar bugungi mavzuyiman shu s ss Ultra ni sizlarga tavsiya qilmoqchi edim chunki instagramdan telegramdan judayam ko'p smslar keladi manga qanaqa telefon sotib oliy uch yuz dollarga qanaqa telefon maslahat berasiz deb hammanglarga mana shunaqa video javob bilan sizlarga qisqacha javob berishga harakat qildim o'rtoqlar bugungi mavzu shundan iborat edi keyingi mavzularim nechi pulik telefon atrofida bo'lsin kommentariyada yozib qoldiring man bu narsani kutaman xullas sizlarga ham shunaqa ideal holatdagi s yigirma ultra telefonlar kerak bo'lsa man instagram sahifamni qoldiraman obuna bo'linglar har kuni telefon narxlari va layfaklar har xil kerakli ma'lumotlar bilan sizlarga bo'lishib boraman buyurtma brsanglar bo'ladi o'zbekiston bo'ylab bepul yetkazib beramiz ideal holatdagi telefonlarni sizlarga chiroyli narxlarda qilib beramiz obunachilarimiz uchun xulas o'toqlar keyingi videoda ko'rishguncha xayr deb qolamiz hammanglarga xayr